2018-yilning oxiri, 3-sezon, 3-RP kelgan davr. Mashhur bo'lib kelayotgan PUBG Mobile Bape bilan kollaboratsiya qildi. Sizlardan har doimgidek like va подписка, mandan esa sifatli kontent. Gap yo'q, sariq Bape eng mashhur, но birinchi bo'lib фиолетовый Bape kelgan. Va u juda ham qimmat bo'lgan. 180 bitta ochilish, 10 tali 1620 UC. Фиолетовый Bape ham а так легенда. PUBG Mobile community Bape'ni juda yaxshi kutib olganligi uchun bir yildan keyin yana bir bor kollaboratsiya qilishdi va bu safar endi sariq rangli Bape. PUBG Mobile'da eng mashhur kiyimlardan biri. O'sha payt gelikka customizatsiya qilib розыгрыш qilishgan edi. Endilikda bizni keysda Bape, Bape papkasi, сковородка, beyzbolka va qora rangli Bape futbolkasi ham bor edi. Bu keys oddiy keysga o'xshab 540 va 60 UC ga ochilgan. O'sha paytdagi Bape tushirib olganlarga ekan реально havas qildim. Endilikda akkauntda Bape bo'lsa, bu kamida 1000, 2000 dollarlik akkauntlar. 2 oydan keyin 2018-yil dekabrda oq Bape qo'shiladi va u 3600 UC ga full set olishingiz mumkin edi. Menimcha, bu eng qimmat kiyimi eng arzon narxda berilgan payt. Bape'lar ichida menga eng yoqadigani bu oq rangli Bape bo'ladi.